da kalam boramiz dedik-ku. Uydagilarga aytadi, o'qisma, to'xtatmaydi. Kalam boraman. O'g'lingiz tomon o'qi, tushundingmi? Sening o'kang. Ona, men bu o'g'lingizni qancha bo'lsa bilan olib kelaman. Sizga. Bu yedi. Yemayman. Ko'p qo'rqmayman. Yana nima? Yaxshi. Ko'rdingmi? Ma, ana. Chet lavat, eh? Ich schon einen Dandar Chow zu koyayımı? Kechir. Kurtlandan chichi orda mı?